Tak, hammangizga assalomu alaykum akalar, yaxshimisizlar? Bugun maktabda serialni olamiz. Mana bitta ustoz yuribdi. Ustoz ketdim. Man kimyo xonasiga kiryapmiz. Ustoz, men keldim. Nimaga kech qolding? Ichim qisgandi. Tualetga borib keldim. Ha, mayli. Qani, iye, boshqa o'quvchilar qani? Boshqa o'quvchilar qochib ketishdi darsdan. Keyingi darsda tiqaman. Ha, mayli, qani kimyo darsini boshlaymiz. Menga qara. Mana uyga vazifam, ustoz. Olib kelsin. Tashladim. Partamni ustiga nima chiqasan? Ichim qisgandi. Yaxshimikin, ustoz? Yaxshi. Qani isming? Ha, Sirikir o'quvchim. Sanga 5 ol daftaringni. Qani, ustoz, bering. Beraki mana. Bu yana partamni ustiga chiqasanmi san? Ustoz, tegmang. Eshikni yopki. Hop, hop. Voy, yopilmayapti, eshigingiz biroq ekan, ustoz. Ha, bo'ldi, yop. Urmang, urmang, ustoz, ustoz, bo'ldi, tushundim. Qisib dars o'tamiz. Так. Navbatchi Sardor qani? Sardor qochib ketdi. Obbo, keyingi Ustoz, darsda ustoz, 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 boshingizni tepasida blok turibdi. Onam emgir. Qo'lingizdagi nima? Hech nima, e'tibor bermaymiz. Qani kimyo darsini boshlaymiz. Xo'sh, uyga vazifa ayting, yozib olaman. Nimadir vazifa bering. 5 ga 5 ni qo'shishmi? Amali 5 ga 5 judayam oson tanlagan. Uni birinchi sinflar ham biladi. Qani boshlaymiz. Ha, ayting. 200 qo'shamiz 65. Javobini kim Sirikir ayt. Javobi nima? Qanaqa? 265. Yaxshi. Ikkinchisi 650 ayiramiz 35. Qani edi 35? Mana. I bilet. Shuni ham bilmaysanmi? Voy, nima deding hozir, beraki? Ustoz. Kimyo darsi sanlaga so'kinishmi, a? Da, ustoz, so'kinish. Onam, Ustoz, urmang, bo'ldi, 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 ustoz, urmang. Qisib dars o'tamiz. Qani, Ha, keyingi dars sanlaga nima? Keyingi dars adabiyot, ustoz. Keyingi dars matematika, ona tili bo'ladi. Расписание o'zgardi. Hop, ustoz. Так. O'tirdang, nima o'tirasan? Hop, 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 hop. Voy, qotyapti, nimadir bo'lyapti. Men och qoldim shu. Voy, tiqinib o'lay. Ustoz, urmang, urmang, urmang. Tanabsizmi hozir sanga? Ustoz, urmang, urmang, bo'ldi, bo'ldi, tushundim, Ko'tingni ustoz. qisib dars o'tamiz. Hop, O'tir. hop, hop, hop. Так. Tak, tak, tak. Ustoz, nima bo'ldim? O'tir, sakrayvermadi. O'tiribman. Joyingga o'tir. Joyim shu yerda, ustoz. Birinchi partada o'tiruvding-ku. Mayli. Так, doskaga yozamiz endi. Yozib ham bo'lmaydi. Mayli, daftaringga yoz. Hop. Ha, keyingi darsda mana shuni yodlab kelasan. Kimyo fani. Bizni Eshik onasini emsin. 7-sinfsan, hali yozishni bilmaysanmi? Onasini emdi bu hayot onasini. O'chir ovozingni. Ha, ema deyapman. Yo'q, ayting, bo'ldi. Kimyo. Yo'q, bilet. Hozir yozishni boshlayman. Obbo, kimyo fani. Bu Mani hamma joyga yetaklaydi. Yozib bo'ldingmi? D. Unda qisib o'tir. Bo'ldi. A, tanafsan bo'ldi 5 minutlik. Bo'ldi, ketdik. Aylanib kelaman. Qayerga aylanasan? 5 minutdan keyin kelaman, ustoz. Voy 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 voy. Keyingisi matematika. Matematika darsini ham men o'taman. Ye, ona tili bile. darsini. Hop hop. Undan nazorat ishi Ustoz, o'tiladi. anaqa yomg'ir yog'yapti. Mayli, nima qilay? Yomg'ir yog'masin deng, yog'maydi keyin. Yomg'ir yog'mas. Ustoz, men hozir daftarimni mana bitta yashirib qo'ygandim, olib keling. Ye biling. Ha, hojatxonaga chiqib kelaman. Hali men qaytdim. Mana shuni endi bu hayot. O'chir. Mayli hozir. Ovozingni o'chir. Hop hop.